Hurmatli do'stlar, Sankt-Peterburg Qarshi kechki reysimizda registratsiyamiz davom etyapti. Xudo kimnidir amalladi, kimdir tushdi. Tushganda ham katta summa berish kerak emas. Bu yerda esa Urganch yo'nalish bo'yicha ketyapti. Nima bo'lib turibdi? Aytib o'tyapmiz. Qo'ldan kelgancha harakat qilganimizda o'tkazib yuboryapmiz. Agar ushlanganda ham to'liq ma'lumotni beryapmiz. Nima qilish kerak, nima qo'yish kerak. Bo'ldi. Kuzatishda davom etingizlar. Like bosib kengroq tarqatinglar. Katta summa yonlaringda umuman bo'lmasin. 3-4 ming solib qo'yinglar. 4-5 ming bo'lar. Xo'p, 5 ming. Maksimum 5 ming. Ularni qo'yib boryapman, harakat qilyapman. Ko'p tashriflar kelyapti. Harakat qilganlarim harakat. Ushlanganlari bo'lsa mana shunaqa qilasan. Iloji bo'lsa mana shunday vremyada kel. Mana shunday vremyada kel deb videoroliklarda aytib o'tayman. Xohlasa faqat nomerlarga bog'langan holda kelaverasizlar, qo'ldan kelgancha xizmatdamiz.